Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselam ala Resulillah. Allah Teala'ya hamdü sanalar, iki alem sararı Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya durudu salavat ve selamlar olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hazır ki takdimatı bulgen kitap, yani ta'lim ve terbiye etilmiş müellifi Muhammedcan oğulları Sacan damlamızın kitapları. Hazır ki peyde en dolzarp, hazır ki yaşlar ortasındaki talim alıcılar, talim olgandan keyin esa odob axloqini tutib tura bilishligi uchun oyatlar, hadislar va ulug' sahobiylarni va mutaakhirin, mutaqaddimin ulamolarni hikmatlik shundoq bir nasihatlarni chiroyli suratda keltirganlar. Bu yerda o'sha ta'lim oluvchiga qanaqa yo'l bilan ta'lim olishlik kerak, unga oson yo'llari qanday bo'ladi? O'zini gunoh nasihatdan tiygandagina insonga bir ilm yuqishligi va ilm yuqqanda ham uni amali qay darajada bo'lishligi haqida nihoyatda chiroyli suratda dalillar bilan, hujjatlar bilan va hayot tarbiya, ya'ni tajribasiga asoslangan holatda ko'rsatmalar berilgan. Bu kitobni asl kimlar o'qishligi kerak? Hozirgi paytda maktab o'quvchisi bo'lsin yoki hozirgi kollej o'quvchilari, litsey o'quvchilari bo'lsin yoki institut oliygohlar o'quvchilari bo'lsin, albatta bundan o'quvchi emas, faqat o'qituvchi ham manfaat oladi. Chunki bu yerda ta'lim beruvchiga ham, ta'lim oluvchiga ham nasihatlar bor. Nihoyatda ko'p ajoyib bir ko'rsatmalar bor. Ta'lim oluvchi qanday bo'lishlik kerak? Ruhiy o'zini qanday tutishlik kerak? Ta'lim beruvchi qanday bo'lish kerak? Ya'ni dunyodan bir ilm berganligi uchun ta'magir bo'lishlik kerakmi, qanaqa bo'lish kerak, bu haqida ham bor. Hamda mutaqaddimin, mutaakhirin ulamolarini ta'lim bersa, o'sha ta'lim berganligi uchun haq olsa bo'ladimi, yo'qmi, bu masalalarni ham chiroyli bir suratda keltirganlar. Ana o'shaning uchun faqat inson uchun ta'limning o'zi kifoya emas, balki unga tarbiya ham kerak. O'zini qanday tuta bilishlik kerak. Ta'lim olsa, ta'lim olgan odam o'zida ilm bo'lsa-yu, hammani o'ziga og'ziga qarata olsa-yu, lekin uning o'zida odobi bo'lmasa, xuddi nimaga o'xshaydi? Chiroyli narsa-yu, lekin undan biror bir hidi yo'q yoki biror bir manfaat yo'q narsaga o'xshaydi. Lekin ta'limi bo'lgan, tarbiyasi bo'lgan odamni o'zida amali bo'lsa, xuddi rayhonga o'xshaydi. Rayhon nima? Nihoyatda xushbo'y o'simlik. Hamma uni qo'liga oladi, chakasiga taqib yuradi, hidlab yuradi. Unda xilqiy go'zalligi yo'q, lekin xulqiy go'zallik bor. Unda odob jihatdan insonlarga manfaati tegadigan shirin hidi bor. O'shaning uchun odamlar uni qo'lma-qo'l qiladi. Ana o'shaning uchun ham mana bu kitobni o'qigan odam faqat ta'lim olish emas, balki xulqini to'g'rilash, odob axloqini to'g'rilash, o'zini qanday yurish-turishini ham o'rganishlik uchun nihoyatda kerakli shunday bir ma'lumotlarga ega bo'ladi degan umiddamiz. Alloh taolo bu kitobni xayrli, barokatli bo'lishligini va ko'p xalqimiz, kattalari ham, yoshlari ham manfaat topib shu kitob asosida, sababida qancha-qancha katta bir ilmlarga ega ulug' zotlar, Alisher Navoiylar, Imom Buxoriylar, At-Tirmiziylar, qancha-qancha allomai zamonlarning chiqishligiga sababchi bo'lishligini Parvardigor o'zi nasib ro'za elagan bo'lsin.